Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar Shoh Vlogs kanalida sizlar bilan ko'rishtirganimizdan juda ham xursandmiz. Aziz do'stlar, bugun yana kechagidek jannatni 5 qasridamiz. Qaytmas, yo'qol. Sardor, ket. Qaytmas kuchuklar. Xullas, jigarlarim, bugun o'sha proyektga yetib keldik. Ish juda ham avjida, juda ham qizg'in ketmoqda. Uyni ko'rsanglar, mashin gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham chiroyli, faizli bir xonadon bo'lyapti. Bugün video çıkarmoqchi emas edim, lekin sizlar uchun duşu, çünkü Siroj Xofiz kanalda ham chiqmadi, bugün video qilishimiz kerak edi. Lekin qilmadik, çünkü ishlar bilan hozir bir joylarga ketuvdilar. O'shanga mayli, Shoh Vlogs kanalda ko'ringlar hech bo'lmasa ham. Nima gaplar, nima bo'lyapti, qanaqa o'zgarishlar bo'ldi uyda, shuni ko'rsatay sizlarga deb 3-uyimizni uyumuz kecha qilishyapti-da. Bitta 3-uyimizni bitta ko'raylik-chi, nima gap ekan. Yo, bismillahirrohmanirrohim. Bana jigarlarim, operator bitti görsün kan. Vafşi çötki muşni suşni bıptı lek ha. Gap bolşu mümkün olmaz. İyi katıptı ki bu. Kirme oturumuz. Bu katıptı. Şimdi ben bunu tagi itibar verasla. Sal pasra boladı. Bitonu korunadı. Bitonu korun genden ki. Kafil yapıştırıladı bir ağa. Xullas, xona lastiyashga bo'lgan, nechta xona bo'pti, hozir ko'raylik-chi. O'zi ancha bo'lib qolgan bo'lsa kerak, bugun tugashi kerak edi. Menimcha bugun tugaydi yoki tugatib bo'lishgan. Kelmadi deb siqilib o'tirgandirsizlar. Sinnatsam. Ye, aql tayasi qanday ketdi? Aka, zo'rmisiz? Sizlar zo'rmi? Aka, hech yotmang. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizlarmi? Qanday bo'lyapti o'zi? Sekin-sekin. Bundaygina. Oxirgi uy bugun tugaydi, ha? Hozir shunaqa tugaydi. Ya, aka xormang. Charchamayapsizmi? Ishlaringiz qanday? Yechmang, yechmang. Ishlar zo'rmi? Charchamayapsizmi? Ey, mana. Qaysi xonasi qoldi? Xonamni koridor qoldi. Ko'p emasmi rastor? Ko'p bo'lsa qolar. Ha, uylarizga ham ha. Uyga o'xshatsang. To'g'ri. Bu yerda masalliqni ko'p bo'lmaydi, to'g'rimi? Kam bo'lishi mumkin, ko'p bo'lmaydi ustalarda. Aka, assalom. Yech yotmang, yech yotmang. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ishlaringiz zo'rmi? Qoch, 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 qoch. Ya, ya. Jigarlarim, e'tibor beringlar, stajga qalinligini. Vafsi gap bo'lishi mumkin emas. Rangi qanday ko'rinyapti kamerada? Rangi ham cho'tki mana. Sement juda ham ko'p qo'shilgan. Buni ko'rinib turibdi rangidan. Tushunaganman mana. Sement markasi bu. Sementni ham sotmay qo'yibsizlar-da, insof kiribdi-da oxiri. Stashkan qalin. Qalin, vafsi cho'tki. 5 bo'lyapti, necha bo'lyapti endi bu? 5, 5 tana ham yotibdi. 5 tana ham ko'p bo'lyapti. Mana trambovka qilib, ustiga suv ham sepyapsizlarmi, mana? Suv ham sepib, vafshe. Men buni hech tushunmadim-da, hozir nima bo'ladi? Kovlanadi, kafel bo'ladi. Kovlanadi, xuddi shunday, agar sement qilinadigan bo'lsa sement bo'ladi, agar kafel bo'ladigan bo'lsa qum terib, kafel qilinib, xullas kanalizatsiya turma chiqariladi kumundan. Ha, ha, ha. Indamay turamiz-da. Ha, aytmoqchi kanalizatsiya. Mahsulotlar yo'q-ku, uyga girdilar-a, kafel bo'ladi. Shunday, shunday, shunday. Hal paka uylanyapti, nima qilinishi kerakligi haqida. Xo'sh, bu uyimiz tayyor bo'lgan. Mana bu qotmoqchi. Bu hali qotmoqchi. Men oxirida o'zim sizlarga final qilib beraman. Ha, ha. Mana sat. Da. Darlash. Tagi. Ayyo. Keyin jigarlarim, ma'lumot o'rnida bir narsani aytib o'taman. Shoh Vlogs kanali tez kunda skoro 100 mingta bo'lishimiz kerak, o'shaning uchun qo'ldan kelgancha maksimal darajada kimdir obuna bo'lmasdan kuzatayotgan bo'lsa videomizni albatta obuna bo'linglar. Mana shu kirgan joyimiz darvozaxona bo'ladi. Darvoza kirasiz, darvozadan kirganingizdan keyin o'ng qo'lga burilib xonadoningizga kirishingiz mumkin. Eng qizig'ini aytib o'taman, jigarlarim, juda ham ko'pchilik insonlar so'rayapti. 5 ta xonadan quryapsizlar.
kimga degan savol juda ham ko'pchilik insonlarni qiziqtiryapti. Bu xonadonlarni to'g'risini aytsak, qaysidir ma'noda kimga topshirishimizni hali ham o'zimiz bilmaymiz. Sababi bularning egasi hali topilmagan. Hanuzgacha yo'q. Va shunaqa bir narsani o'ylab qo'ydik, xudo xolasa bu oilaga murojaatlar juda ham ko'p tushyapti. Xudo xolasa uylar bitursa, yanada murojaat juda ham ko'payib ketadi bizaga. Va juda ham qiynalgan, misol uchun mahallalarga borish kerak bo'lsa, mahallalarga boramiz. Va juda ham qiynalib ketgan, uysiz yashaydigan, ko'chalarda yotib yurgan yoki kimnidir xonadonining hovlilarida yotib yurgan insonlarimiz bor va yurtdoshlarimiz bor. Qaysi viloyatdan bo'lishdan qat'iy nazar biz topamiz va ularni final kuni biz o'sha ehson yo'li bilan bir osh damlagandek kelinglar deb prosta surpriz qilamiz ularga. Ha, ular kelishadi, shtob shu. Prosta mehmondorchilikka chaqirishdi, ehson qilishsa kerak biron nima deb. Kelishganda xonadonlarni ko'rsatamiz. Mana mana shunaqa xonadonlar qanday sizlarga yoqadimi deb so'raymiz va ular ha deb javob beradi. Va o'sha joyni o'zida shunaqa moment bo'ladi. Mana shu xonadon sizga musofirlardan, yurtdoshlarimizdan yoki jamiki musulmon xalqidan mana shu uyga, mana shu xonadonga ozgina bo'lsa ham o'zini hissasini qo'shgan insonlardan sizga sovg'a deb beriladi, xudo xolasa. Ular butun umr ishoninglar, butun umr sizlarni duo qilib, faqat tinchlik, xotirjamlikda yashashsa, sizlarni duo qilishsa bo'ldi, biz o'ylagan maqsadimizga yetamiz. Ko'pchilik aytadi, biz bilasizlar, rozgir shot qizamiz. O'sha avtomobillarni qo'yamiz, sovrinlar qo'yamiz, pul mukofotlari qo'yamiz va odamlarni rozgirish o'ynatamiz. Rozgirishni juda ham ko'pchilik insonlar aytishyapti, harom, harom, harom. Da, to'g'ri. Biz ham bilamiz shunaqa narsaligini. Lekin mana shu xonadonlarga ketayotgan mablag'ni sarhisob qilsak, juda ham katta pul ketadi. Chunki o'zingizlar ham bilasizlar-ku, misol uchun uy qurgansizlar, yoki uylarni devorini ko'targansizlar, zaborini yoki bir qanaqadir remont qilgansizlar uyni, bilasizlar. Remont qanaqa qiyinligini va qancha xarajat ketishini. O'ylaganki, mana shu 5 ta xonadonga ham juda ham ko'p mablag' ketmoqda. Juda ko'p mablag'. Alloh rozi bo'lsin, juda ham ko'p chilik, misol uchun yurtdoshlarimiz bor. Mana 2 ta xonasini pardalarini qilib beraman deb kelishyapti yoki glamini olib beraman yoki bitta eshikini beraman yoki bitta akfa derazasini beraman deb shunaqa ehson qilib kelishyapti. No, undan tashqari bo'ladigan ishlar. Mana hasharchilarimiz, ustalarimiz, ularni produktasi, ularni abiti, turishi, yotishi, bu juda ham katta bir proyekt bo'ladi. O'shaning uchun jigarlarim, unutmanglarki, biz nima ish qilayotgan bo'lsak, faqat yaxshilik yo'lida qilayotgan ishlarimizni, misol uchun kimdir aytishi mumkin, atchot ber. Atchot ham berib ko'rganmiz boshida, misol uchun, davay atchot beramiz. Mana bu uyga nech pul ketdi? Mana bu uyga nech pul ketdi? Kim nech pul bizaga pul berdi? O'shalarni aytganimizda ba'zi bir insonlar aytishdiki, biz sizga ishonamiz. Men nomimni tutib yo rasmimni chiqarib, mana mana shu inson mana shuncha pul berdi deb aytishingiz shart emas. Buni Alloh bilsa bo'ldi deyishgani uchun biz oxiriga vaqt qilib qo'ymadik. Lekin albatta sarhisobini qilib, har bitta xonadonga nech pul ketganini albatta hisob kitobini qilib aytamiz va mana shu jannatdagi uylarni loyihasidagi har bitta xonadon yashayotgan oila qaysidir ma'noda o'tkazgan har bitta tongi uchun shukronalik keltirib va mana shu uyga o'z hissasini qo'shgan insonlarni faqat duo qilib o'tsa bo'ldi. Bizaga shuni o'zi yetadi. Bizaga boshqa hech narsa kerak emas. Bizaga siz bo'lsangiz bo'ldi. Xohlasa. Shuning uchun o'sha qimor deb o'ylayotgan qanaqadir o'yinlardan tushadigan foydalar ular ham kirib ketadi va eng qizig'i biz faqat eshik ramkasini qo'yib xonadon o'zini bersak, u uy egalarini uyi yo'q bo'lgandan keyin mebeli bo'lmaydi, kosa tovog'i bo'lmaydi yoki gilami bo'lmaydi, televizori bo'lmaydi, xaladillik bo'lmaydi. Juda ham ko'p narsasi bo'lmaydi ularni. Biz imkon qadar, kuchimiz yetganicha va sizlar qo'llab-quvvatlab tursanglar, albatta kuchimiz yetganicha har bitta xonadonni bir xil qilib. Nima, bunga bitta televizor olsak, unisiga ham, to'rtalasiga ham. Xullas, har bitta xonadonni qo'ldan kelgancha yashashga
tayyor qilib beramiz va hamma narsasini ichiga qo'yib bermoqchimiz. O'shaning uchun bu qilayotgan ezgu ishlarimizda siz bizga qo'llab-quvvatlab yordam berib tursanglar bo'ldi. Qolganini o'zimiz amallaymiz inshaalloh. Va qilayotgan mana shu ezgu ishlarimizni hammasi, shu xayrli ishlarimizni hammasi ni ortida bitta maqsad yotadi. Hammamiz jannatga. Ya'ni o'sha jannatdagi qasrlarda birgalikda bir safda turib, xudo xolasi o'sha yerlarda ko'rish nasib etsin barchamizga. Va shu singari ko'pchilik aytishdi, misol uchun qurilish bo'ldi, qurilish bo'lganda ham bunisini bunday qilibsan, bunisi bunday bo'libdi, bunisi bunday o'xshamayapti, yo shunga o'xshash gaplarni gapirishdi. Ishoninglar, biz ham jannatga kirmoqchimizda. Bu uyni qanaqa mustahkam va qanchalik mustahkam qilib qursak, kelajakda bizga jannatdagi qasrlar ham xuddi shunchalik mustahkam bo'ladi. Shuning uchun jigarlarim mana uylarga ham e'tibor berishlaringiz mumkin. Imkon qadar qo'limizdan kelganicha mehrlarni berib, chiroyli qilib, o'sha uy o'zimizni xonadonimizda qanaqa qilsak, xuddi shunaqa qiladigan darajada chiroyli qilyapmiz, xudo xolasa. Ustalarimizga ham gap yo'q, mana ishlab yotishibdi. Bugun tugatishadi stajkani va ertadan mana zabor bo'ladi. Xuddi mana bu xonadonlarni qaranglar. Har bitta xonadon alohida o'rab olingan va zabori bor. Xuddi shunaqa singari bu yoqdan ham bitta yo'l qoldiriladi va bu yog'i hovli bo'lib, har bitta xonadonniki alohida chiroyli qilib zabor qilinadi, xudo xolasa. Hali juda ham ish juda ham ko'p. Jigarlarim, imkon qadar yordam berishga harakat qilinglar. Kimki nima maqsadda mana shu yordam qilsa yoki nima umidda yordam qiladigan bo'lsa, barchasi ijobat bo'lsin. Xudo xolasa, bu xonadonga hali juda ko'p hasharlar va bizga homiylar kerak bo'ladi. Hali buni to'ldirish kerak. Buni hali ustini remont, ichini remont qilish kerak. Xullas, ishimiz juda ham ko'p. Va ishonamanki, buni barcha o'sha o'ylagan niyatlarimiz barchasiga erishamiz. Ko'p gapirib o'tirmayman. Ehson kartalar qo'yilgan, har bitta videomizda qo'yilgan. Imkon qadar yordam qilishga harakat qilinglar. Hashar kunlarini juda ham ko'p aytib o'tyapman. Hasharni albatta qilamiz. Chunki hashar qilmasak, bu yerda hali qiladigan ishlarimiz juda ham ko'p. Hashar qilib, o'zimiz ham kerak bo'lsa, har kuni ishlab shu yerda kunimiz o'tadi inshaalloh. Chunki tezroq buni bitqizib berishimiz kerak. Chunki buni uysiz yurgan, qiynalib, kimdir ko'chada yotib yurgan insonlar juda ham ko'p. Bir kun oldin kelib bittasi joylashsa ham biz xursand bo'lamiz. Xudo xolasa, ko'p gapirib o'tirmayman. Sizlarni yaxshi ko'raman. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Jannatdagi qasrlar loyihasiga qo'lingizdan kelgancha yordam qilishga yordamingizni ayamanglar. Xudo xolasa, sizlar bilan biz doimo oxirigacha poddeshka qilib tursanglar bo'ldi. Eng muhimini aytaman, Shoh Vlogs kanali 100 mingta bo'lishi kerak edi. 100 mingta qilib qo'yamiz. Uning uchun prosta obuna bosib qo'ysanglar bo'ldi. Unaqa qanaqadir pul yoki mablag' so'ramaydi sizlardan. Prosta obuna bo'lib qo'ying, chunki 100 mingtadan keyin kanal rekomendatsiya bo'lishi tez bo'ladi. Ya'ni ko'tarilish, har birta chiqargan videolaringiz juda ham zo'r prosmotrlar bo'ladi. O'shaning uchun 100 mingta qilib olishimiz kerak. YouTube'da o'zi eng qiyin 3 zina bo'ladi. Birinchi mingtalik, keyin 10 mingtalik, keyin 100 mingtalik bo'ldi. Qolgani o'zi bo'ladi. Xudo xolasa, 100 mingta bo'laylik, hali sizlarga bundan ham yaxshi, bundan ham zo'r, samarali va insonlarga eng muhim foydali proyektlar qilishga harakat qilamiz. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Sog' bo'linglar.